Assalomu alaykum. Inson kamolotida oila va mahallaning o'rni beqiyosdir. Mahalla milliy ma'naviy qadriyatlar, urf-odatlar, an'analar o'chog'i. Insonning har bir kuni oila va mahallada o'tadi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Demak, mahalla inson hayotida ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashda muhim o'rin egallaydi. Anglagan bo'lsangiz, bugungi onlayn muloqotimiz mehmoni Parkent tumani hokimi o'rinbosari Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Zulfiya Maqsudova. Zulfiya opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zulfiya opa, oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil etilganiga hali ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, ammo jamiyatimizda mahallaning o'rni beqiyosdir. Sababi har bir oilaning yashash sharoiti, turmush tarzi mahallaga ayon. Aytingchi, Aynı pandemiya davrida mahallalarda ishlar qanday tashkillashtirilyapti? Marhamat. To'g'ri aytasiz, mana 2020-yil 18-fevralda jamiyat ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish, mahalla institutlarini qo'llab-quvvatlash hamda oila va xotin-qizlar bilan ishlash tizimini yangi darajaga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risida muhtaram prezidentimizning farmonlari, ya'ni 5938 sonli farmonlari qabul qilindi. Albatta bu farmon qabul qilinishiga juda qisqa vaqt bo'lsa-da, lekin mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bir qator topshiriqlarni mana shu o'zini quyi tizimiga, ya'ni tumanlarda tashkil etilgan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari oldiga juda katta topshiriq va vazifalarni aniq belgilab bermoqda. Hozirgi kunda albatta mahalla sektor xalq qabulxonasi mahalla tamoyili asosida mahallalar davlat va mahalla o'rtasidagi asosiy ko'prik bo'lishi lozimligini bugungi kunda barcha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tuman bo'limlari ham shuni anglab yetmoqda. Aytingchi, tumanda qancha aholi istiqomat qiladi va ularning qanchasi ijtimoiy himoyaga muhtoj? Mamlakatimizga koronavirus infeksiyasini kirib kelishi munosabati bilan albatta mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari ham o'zlarining oldiga tezkor va aniq chora-tadbirlarni belgilab oldi. Birinchi navbatda sektor rahbarlarida tashkil etilgan ishchi guruhlar, ya'ni sektorlarga biriktirilgan tashkilotlardagi tashkilot korxona rahbarlari, butun tadbirkor bo'ladimi, fermer bo'ladimi, deputatlar bo'ladimi, hammasi birgalikda mahalla raislari va mahalladagi tashkil etilgan o'sha ko'cha boshlari bilan birgalikda xonadon-xonadon yurib, aholining hozirgi pandemiya davridagi holati o'rganildi va bir sifraga sizni e'tiboringizni qaratmoqchiman. Yil boshida o'zi pandemiyasiz tumanda 120 nafar eng og'ir sharoitda yashayotgan fuqarolar, 432 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholimiz bor edi. Lekin mana pandemiya kirib kelishi munosabati bilan shu sektorlar orqali, ishchi guruhlar orqali, mahalla bo'limlar orqali aniqlangandi tumanimizda shu 2265 nafar ehtiyojmand oilalarimiz borligi aniqlandi va bu sektorlar kesimida ro'yxatlarga olinib, har bitta o'sha 2265 nafar, masalan, birinchi sektorda 913 ta xonadon aniqlandi va bu 913 ta xonadonda 1066 nafar fuqarolar borligi, yoki bo'lmasam 2-chi sektorda 342 nafar, 3-chi sektorimizda 639 ta xonadonlarimiz va 4-chi sektorimizda 388 ta xonadonlarimiz aniqlandi va bu xonadonlarda istiqomat qilayotgan fuqarolarni har biri chuqur o'rganib tahlil qilib chiqildi. Ya'ni shu aniqlangan xonadonlarimizdagi aholi soni nechta, oila boshlig'i qayerda ishlaydi va hozirgi kunda nima sababdan bu oila daromadini to'xtatib qoldi va aynan shu 2665 nafar oilamiz chuqur tahlil qilindiki, har bitta oila sonidagi voy yetmagan farzandi nechta, bu oiladagi vaqtincha ishini yo'qotganlar qancha va umuman ishsiz bo'lgan fuqarolarimiz qanchaligi aniqlanib olindi va shu mahalla va oila bo'limi tomonidan sektor rahbarlariga aniq shu mahallalari ehtiyojlari aniq qilib belgilab berildi va ularni o'sha bandlik darajasini qanaqa qilib belgilab olishimiz yoki o'sha
ihtiyojmand oilamizga oziq-ovqat mahsulotlarini qanaqa qilib yetkazib berishimiz masalalari ko'rib chiqildi va bu 2265 nafar xonadonlarimizni har biriga tumandagi homiy tashkilotlar, fermer xo'jaliklarini rahbarlari, tadbirkorlar biriktirildiki, shu pandemiya davrida agar fermer xo'jaligini rahbari bo'ladigan bo'lsa, o'zini balkim fermer xo'jaligiga shu oilani ishchi qilib olib turar, yer ajratib berilar degan masalalar ko'rildi. Yoki tadbirkor bo'lsa, o'sha tadbirkorlik subyektida shu fuqaroni tadbirkorlikka o'rgatar degan masalalar ko'rildi. Zulfiya aytingchi, hozirgi kunga qadar xayriya va ko'mak jamg'armasi orqali qancha oilalarga ko'mak berildi? Juda ham to'g'ri savol berdingiz. Mana shu pandemiya davrida biz birinchi galda shu ishsiz bo'lib qolgan oilaga birinchi galda oylik mablag' kelmagandan keyin uni oziq-ovqat masalasi eng birinchi masala bo'ladi. Bizi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi qoshida homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazini tuzdik va o'zimizni ishonch telefonlarimizni barcha mahallalarga tarqatdik. Va ijtimoiy tarmoqlarda o'zimizni Parkent tumanini gazetasi bo'lgan Parkent tongi gazetalarida va har bitta sektor rahbarlariga, ishchi guruhlariga o'sha telefon raqamlarimizni berdik. Shu bizani shu o'zimizni tumanni call center deymiz va shu call centerimizga kelib turgan murojaatlarni ham kundalik ishlab turdik. Shuni bir yaxshi mamnuniyat bilan aytishim kerak. Parkent tumanida juda ham saxovatpesha insonlar ko'p ekan. Shu saxovatpesha insonlarimiz, tadbirkorlarimiz, homiy fermerlarimiz tomonidan shu bizning homiylik markazimizga juda ham ko'p oziq-ovqatlar bizga keltirib berildi va bizga 2265 nafar oilani hammasini to'liq oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'liq qamrab oldik va hech bir xonadonimiz qolmadiki, bizani o'sha oziq-ovqat mahsulotlarimiz kundalik ehtiyojmonlari yetib bormagan va bundan tashqari biz ko'chma bozorlar, ko'chma do'konlar tashkil qildik. Bilasiz, o'sha mahallalarda karantinga tushib qolgan oilalarimiz ham ko'p bo'ldi. Shu karantinga tushib qolgan oilalarimiz uchun ham shu oziq-ovqat yoki kundalik iste'mol mollaridan qiynalib qolmasligi uchun ko'chma bozorchilar, ko'chma do'konchilar ham tashkil qildik. Rahmat. Aynan mana shu biz bilamizki, karantinga tushib qolgan oilalar haqida gapirdingiz Zulfiya aka, ya'ni ular uydan chiqmagan holda o'sha 14 kun vaqtni o'tkazishadi, to'g'rimi? To'g'ri. Aytingchi, ularga shu mahsulotlarni yetkazib berish tartibi qanday qilindi? Bu bizani o'sha homiylik markazimiz tashkil etilgandan keyin rahmat tuman hokimimizga bizga ikkita alohida Damas mashinasi biriktirildi. Bu ikkita kundalik o'sha oziq-ovqatlarni xonadonlarga yetkazib berish uchun va to'rtta SES xodimi biriktirildi bizga o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini xavfsiz yetkazib berish uchun. Bundan tashqari bizani call centerimizga 10 nafar yoshlar kelib bizga qo'shildi. Bu 10 nafar yoshlarimiz o'sha bizani 4 sektorda ishlab turgan 4 ta kompyuter o'sha bazasiga kirib turish va tashkil etilgan bizani ishonch telefonlarimizga telefonlarda javob berib turish uchun va yana bundan tashqari yana bizga 10 nafar yoshlarimiz kelib qo'shildi. 10 nafar yoshlarimiz bizani o'sha homiylik mablag'larini qabul qilish, bizani o'sha mahsulotlarni sifatiga alohida e'tibor qaratish, ularni qadoqlash va o'sha xonadonga biror bir mahsulotni yetkazganingizda o'sha xonadon egasi shu bizdan borayotgan mahsulotni ko'yni xotirjam birinchi geldi va xursand bo'lib qabul qilish uchun chiroyli qadoqlaydigan biz 10 nafar yoshlarni ham shu homiylik markazimizga jalb qildik va ularga o'sha jamoatchilik asosida oylik ish haqqilari to'lab berdik. Buni biz mehnat bo'limi bilan o'sha uyda ishsiz qolgan yoshlarimizni jalb qilib oldikki, qarang, 20 nafar yoshimiz shu call centerimiz o'zida jamoatchilik asosida ham ish haqqi bilan ta'minlandi, ham bizning fuqarolarimizdan o'z vaqtida xabar olib turishdi. Kambag'allikni tugatish va aholi bandligini ta'minlash bo'yicha qilinayotgan ishlar xususida ham ma'lumot bersangiz. Endi juda ham bu eng murakkab masala hozirgi kunda, ayniqsa biz hozir shu aholini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha va ayniqsa pandemiya davrida ishsiz qolgan fuqarolar bandligini ta'minlash bo'yicha ham shu to'rt sektor rahbarlari bilan hamkorlikda ish olib bormoqda bizlar.
Hozirgi kunda shu ayniqsa bizga mana bandlik vaziri tomonidan chiqarilayotgan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilanayotgan chora-tadbirlardan ham juda ham unumli foydalanishni yo'lga qo'ydik. Birinchi galda o'sha boy ta'kidlab o'tgandek, vaqtinchasini yo'qotgan fuqarolarni tezlik bilan bandligini ta'minlash choralarini ko'rdik va o'sha jamoatchilik jamoat asosida haq to'lanadigan ishlarga biz 780 nafar fuqarolarni jalb qildik. Va bundan tashqari tumanda doimiy ishga joylashtirishni ham bilasiz, jamoat vaqtinchalik, lekin biz doimiy ishga joylashtirish ishlariga ham alohida e'tibor qaratdik. 430 nafari shu mana pandemiya davrida doimiy ishlarga joylashtirdik. Albatta, buni mehnat bandlik bo'limi bilan hamkorlikda va hozirgi kunda 31 nafar yoshlarimizni kasbga qayta o'qityapmiz. Bu ham juda ham biz uchun yaxshi. Kelajakda shu 31 nafar hozirgi o'qiyotgan yoshlarimiz aniq bizda ro'yxatlari shakllangan, 31 nafarimizga ham ish joylari naqd turibdi hozirgi kunda. Bu bo'yicha ham alohida ishlar olib boryaptik va bundan tashqari boyagi o'zini o'zi band qilishga alohida e'tibor qaratyaptik, chunki karantin boshlanganda mart oyi edi. U vaqtda hali tomorqalardagi mahsulotlar yetilmagan edi. Mana hozirgi kunda tomorqadagi mahsulotlarimiz ham yetildi. Bilasiz, Parkent tumani juda ham meva sabzavotchilikka, bog'dorchilikka ixtisoslashgan tuman. Har birta aholimizda 8 sotix, 10 sotix tomorqasi borki, anjirzorlari, uzumzorlari mavjud. Mana hozirgi kunda o'sha o'zini o'zi band qilishga ham alohida e'tibor qaratmoqda biz va hozirgi kunda o'zini o'zi band qilish hisobiga 376 nafar fuqarolarimizni o'zini o'zi band qildik. Bu o'sha o'zindagi yetishtirayotgan tomorqalarda ishlash hisobiga va yana bitta shu pandemiya davrida bir xayrli ish amalga oshirildi tumanimizda. Buni ham baribir aytishim kerak. Chunki boya aytdim, juda ham Parkentda saxovat pesha fermerlarimiz, tadbirkorlarimiz bor. Mana shu karantin davrida 52 ta oilamizga 84 bosh qoramollar berildi. Ana shu bundan tashqari yana tumanimizda shunaqa xayrli ish amalga oshirildiki, bilasiz, mana shunaqa oilalarimiz borki, bizani qo'limizda tahlil qilganmiz. Nogiron farzandi bor, ko'chaga chiqib yoki nogiron turmush o'rtog'i bor, ko'chaga chiqib ishlash imkoniyati yo'q. Ana shunday oilalar ro'yxatlarini alohida shakllantirdik va shunaqa oilalardan 54 nafariga biz 84 bosh qoramollar tarqatdik. Ona bola yoki o'sha qoramollar berildi va 20 ta xonadonga 40 bosh qo'y berdik. Va 26 ta oilaga 1300 dona tovuqlar tarqatildi. Va mana shu narsalarni tarqatish orqali ham ular shu kundalik ehtiyojlarini qondirish yoki o'zini-o'zi band qilishga alohida e'tibor qaratdik. Va bundan tashqari yana biz yana bitta yaxshi dastur qildik. O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasi bilan ular ham shu pandemiya davrida biz bilan birgalikda kelib xonadonlarimizni o'rgangandi. 61 nafar shunaqa oilalari, ayniqsa xotin-qizlar bandligini ta'minlash bo'yicha ham alohida chora-tadbirlar qildikda 61 nafar oilalari belgiladik. Mana hozir aytishim kerak, tuman prokurorimizni sektoriga 10 nafar ayolimizga tikuv mashinalar olib kelib berdik va o'sha 10 nafar ayolimiz yonidagi, ya'ni 2-3 nafar yonidagi o'sha ishsiz qolgan yoki nogironligi bo'lgan xotin-qizlarimizni shu tikuvchilikka jalb qildik. Boyagi 10 nafar ayolimiz o'zini o'zi band qilish orqali mehnat bo'limidan ro'yxatdan o'tdi va ular ham bandligi ta'minlandi. Hozirgi kunda shu sektor rahbarlari bilan birga borib o'rganib turibmiz. Shu o'zini o'zi band qilgan, tikish bilan shug'ullanayotgan, kasanachilik bilan shug'ullanayotgan ayollarimiz qilayotgan ishlardan mamnun. Ular ham shu tez kunda o'zini o'zi band qilib shu bir yil bo'lsa ham mehnat staji ketar ekan menga degan tushunchalar bor ayollarimizda. Zulfiya opa, davlatimiz tomonidan tadbirkorlikni har jihatdan qo'llab-quvvatlanayotgani hech kimga sir emas. To'g'rimi? Aytingchi, tumanda har bir oila tadbirkor dasturi ijrosi qanday ta'minlanyapti? Tumanimizda shu har bir oila tadbirkor dasturi asosida ham bir qator ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa shu tumanimizdagi kambag'allikni qisqartirish dasturida mana shu har bir oila tadbirkor dasturi bizga juda ham qo'l kelmoqda. Ayniqsa shu chiqarilayotgan har bir summa mana shu
uzun uzun tez tiklab olish kerak bo'lgan oilalarga qaratmoqda bizga. Hozirgi kunda shu 240 nafar xonadonlarimizga 12 milliard so'm kredit mablag'lari ajratilib va yana ajratilish arafasida turibdi. Va har bir oila tadbirkor dasturi doirasida ham shu yangi ish boshlayotgan tajribasi bo'lmagan fuqarolarimizga o'zini tiklagan tadbirkorlarimiz biriktirilmoqdaki, bu tadbirkorlarimiz shu olgan 10 million yoki 30 million, 40 million olgan kreditlarini besamara foydalanmasliklari uchun juda ham ko'p bu borasida har bir sektorlarimizda bizning yonimizda shu soliq inspeksiyasidan biriktirilgan yigitlar, bank xodimlari, kredit bo'limining xodimlari birgina-birga biz bilan birga yurib shu xonadonlarda juda ham katta targ'ibot ishlarini olib bormoqda. Barchamizga ma'lum, ayni kunlarda karantin davom etyapti. Kuchaytirilgan karantin qanchalik og'ir bo'lmasin, hozirgi sharoitda eng to'g'ri qaror bo'lib turibdi. Lekin shu bilan birga aholi farovonligini oshirish borasidagi ishlar ham to'xtab qolgani yo'q. Keling endi obod mahalla dasturi doirasida amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalsak. Hozirgi kunda juda ham bu ommaviy axborot vositalarida ham ko'p berilyapti. Mana bizning tumanimizda ham Vazirlar Mahkamasini bosh vazirimiz rahbarligida o'tkazilgan yig'ilish bayonnomasidan keyin tumanda tezlik bilan bizda ham shtab tuzildi. Shu jonajon yurtimni obodligiga o'z hissamni qo'shaman shiori o'rtaga tashaldi. Har bitta mahallalarimizda shtablar tashkil qildik va jumladan bizani o'zimizni mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limida ham shtab tashkil qilindi. Hozirgi kunda bizani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmamiz tomonidan bizga juda ham ko'p yo'riqnomalar, bizga tavsiyalar berib borilmoqda va biz sektor rahbarlari bilan birgalikda qaysi xonadonlarni, qaysi ko'chalarni obodligiga ko'proq e'tibor qaratamiz degan savol qo'yildi va bugungi kunda 575 ta bizlarni ta'mirlashimizga ehtiyoji bor bo'lgan oilalar aniqlandi va albatta tumanda 474 ta ko'chalar bo'ladigan bo'lsa, hammasi ham bizlarning nazoratimizdan chetda qolmaydi. 28 mingga yaqin xonadonimiz nazoratimizdan chetda qolmaydi, lekin asosiy e'tibori boyagi 575 ta xonadonni ma'muzim bo'lim rahbari sifatida shunaqa tahlil qildimki, shu 575 ta xonadonimizni 114 tasiga bizlardan u oilalarga yordam kerakligi aniqlandi va o'sha 114 ta xonadonga biz xomiylar, o'sha mahalladagi ko'cha boshlarini biriktirdik va o'sha 114 tani ham yana chuqur tahlil qildikda 30 ta xonadon ajratib oldik va biz buni tuman hokimligiga kiritdik. Tuman hokimligida ham mana shtab ishlab turibdi. Bu 30 ta eng ehtiyojmand, o'zini qurib yetmaydigan, hozirgi kundagi o'sha yashash uyi ta'mirga juda ham muhtoj bo'lgan oilalarimiz bu. Bu 30 ta oilamizga tuman hokimligi shu mana bu yilgi 1 yarim yildan mahalliy byudjetdan ajratilgan mablag'lardan shu uylarni ta'mirlab berishi, qaysidir tom qismlarini yopib berishi va bunga albatta bu 30 xonadonimizga juda ham ko'proq mablag' ketar ekan. Mana hozir shu bo'yicha ham maxsus yig'ilishlar o'tkazdi hokimimiz boshchiligida va hozirgi kunda o'sha defektnoy aktlari qaysi manbalar hisobiga bu 30 ta xonadonni ta'mirlashimiz, o'sha 30 ta xonadonda yashayotgan o'sha ehtiyojmand temir daftariga kirgan oilamizni yashash uchun o'sha issiqlik tizimlari bo'ladimi, oshxonadan foydalanish imkoniyatlari bo'ladimi, bu narsalar hammasini chuqur tahlil qilib chiqdik. Zulfiya opa, barchamizga ma'lumki, yoshlar yurtimiz kelajagi. Shu bois ularga g'amxo'rlik qilish davlatimizning ustuvor vazifalaridan biri hisoblanadi. Anglagan bo'lsangiz, endi tumandagi yoshlar va ularning bandligi masalasiga to'xtalsak. Hozirgi kunda tumanimizda 37,5 mingga yaqin yoshlarimiz bor. Albatta, bugungi kunda juda ham bu yoshlarimizga tumanda alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa sektor rahbarlari tomonidan hozirgi kunda eng o'ylantirayotgan masala bu yilgi bitiruvchilarimizni bandligini ta'minlash masalasi ham eng yuqori nuqtada turibdi. Mahalla va oila
bo'limi tomonidan, har bir mahallalarimiz tomonidan o'sha yoshlarimiz bilan sektor rahbarlarining uchrashuvlari tashkil qilinmoqda hozir. Bu yoshlarimiz uchun bizda yetarlicha ish o'rinlari mavjud. Tumanda maqsadli dasturlar asosida tasdiqlangan 2167 iş o'rinlari yaratiladigan loyihalarimiz hozirgi kunda mavjud. Bu sanoat yo'nalishida qiymati 257 milliard so'mlik 1160 iş o'rni yaratiladigan 24 loyiha bor. Xizmat ko'rsatish yo'nalishida esa 64,5 milliard so'mlik 170 iş o'rni yaratiladigan 14 loyihamiz bor. Va bundan tashqari qishloq xo'jaligi yo'nalishimizda qiymati 69 milliard so'mlik bo'lgan 837 iş o'rinlari yaratila oladigan 22 loyihalarimiz hozirgi kunda yoshlarimizni kutmoqda. Bugungi kunga kelib 1,5 mingga yaqin yoshlarimizni bandligi ta'minlangan. Tumandagi kam ta'minlangan oilalarga ajratilayotgan subsidiyalar haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Bugungi kunda tumanimizda 153 nafar oilalarimizga subsidiyalar ajratildi. Yengil konstruksiyali issiqxonalar o'rnatib berish hisobiga 49 ta oilamizga, tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tish uchun 12 nafar oilamizga va tashkil etilgan kooperativga asosan davlat tomorqalarida band bo'lish uchun 80 nafar fuqarolarimizga davlat tomonidan subsidiyalar ajratildi va bundan tashqari korxonalar tomonidan kasbiy o'qitish va doimiy ish bilan ta'minlash maqsadida esa 12 nafar fuqarolarimizga subsidiyalar ajratib berildi. Zulfiya opa, muloqotga, onlayn muloqotga ajratgan vaqtingiz va mazmunli suhbat uchun sizga rahmat aytib qolaman. Kelgusi ishlaringizda omadlar tilayman. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'taman, bugungi muloqotimiz ishtirokchisi Parkent tumani hokimi o'rinbosari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Zulfiya Maqsudova bo'ldilar. Biz esa sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Karantin qoidalariga qat'iy amal qilishingiz, o'zingiz, sog'ligingiz, yon atrofdagilarning sog'ligi haqida doimo qayg'urishingizni so'rab qolamiz. Salomat bo'ling.